Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar, hurmatli obunachilar. Mana bu moshni rezinovi dinamikali kolonkalarimiz tanishtirib qo'yamiz. Qisqacha video bo'ladi, lekin shu YouTube kanalimizga joylab qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa nomer orqali bog'lanib zakaz beraverasizlar. Xo'p, moshni rezinovi dinamikali kolonkani maza qilib baslari bilan zirlatib ishlataman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Xo'p, 1265 Bohong modelimiz. Professional mikrofonlari bor. Rezinovi dinamikaligidan 2 ta, bo'yi shu 1.10-1.20 atrofida do'stlar. Katta moshni dinamikali kolonkalarimiz. 1265 boshqaruv knopkalari tepada joylashgan. Xullas, hamma funksiyalari bor. Bunga to'xtalib o'tmaymiz. Ya'ni o'sha Bluetooth chip, fleshka, AUX, внешне mana 12 voltlik akkumulyator, moshna akkumulyatorlargacha ulanadi. Внешне mikrofonlar tushadi, USB-lar bor. Boshqaruv knopkalari tepada joylashgan. Mana bu joylarda effektlar to'g'rilab olaverasiz mana shu knopka orqali. Xo'p, mana ko'rishlar mumkin. Rezinovi dinamikadan 2 ta 1265 moshni zirlatadigan model. Narxi 2.300.000 so'm do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yonida esa Bohong 1262 endi bu model. Boshqaruv knopkalari tepada joylashgan mana ko'rishlar mumkin. Hamma knopkalari mana quloqchalari, baslari, tembr hammasi o'zlaring moslab olaverasizlar. Xo'p, buni endi qiziq tomoni mana bu joydan ovoz ko'tarsalaring juda ham zo'r effekt beradi mana. Ozgina ko'taraman. Rezinovi dinamikadan 2 ta. Bohong 1262, narxi 2.200.000 so'm. Moshni zirlatadigan model. Buni ham mikrofoni bor, korobkadan olmadik. Xo'p, narxi 2.200.000 so'm. 1265 2.300, 1262 2.200.000 so'm. Endi bu modelimiz Famson. Kim eslagan bo'lsa, buni juft modelini reklama qilgan edik. Famson 1000 wattligi bo'lardi. Bu endi mana ko'rishlaring mumkin, bo'yi deta 1 metrdan oshiq, 1.10 atrofida. Bu ham mana Bohong firmasidan bu ham. Lekin buni yaxshi tomoni mana bu joyda sveta muzikasi bor. Sveta muzika ishqibozlari uchun mana patologga ko'rishlaring mumkin, svetni o'chirib qo'ysa nihoyatda ajoyib sveta muzikalari bilan urib beradi. Xo'p, modeli 1229 moshni dinamika va moshni usilitili bilan Bluetooth chip, fleshka, AUX, mikrofon, gitaralargacha tushadi do'stlar. Hammasida bunaqangi funksiyalar bor. Mana moshna akkumulyatorlargacha tushadi do'stlar. Xo'p, boshqaruv knopkalari, quloqchalari, mikrofoni komplektda bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Buni Aukrons 1286 bordi. Unga alashtirmaysizlar. Buni dinamikasi nihoyatda katta. Mana olov bo'lib yonadigan model. Narxi 2.200.000 so'm do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Moshni maza qilib zirlatib ishlataman degan obunachilarimizga tavsiya qilaman. Narxi 2.200.000 so'm, 1229 qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, endi mana bu modelimiz E Bohong E1212S. Boshqaruv knopkalari mana ko'rishlaring mumkin. Endi bu equalizerlik. 220 mana. 220 Bluetooth chip, fleshka, AUX mikrofon, professional ekranlik. Xo'p, mana ko'rishlaring mumkin, 2 ta simli mikrofon tushadi va gitara ham tushadi. Equalizerlik, moshni dinamikalik, moshni kolonkamiz, rezinovi dinamika atrofi. Xo'p, narxi 1.900.000 so'm. Ulgurib qoling aksal narxlarda. Nihoyatda moshni chiqaradi. Professional mikrofondan 2 ta, rezinovi dinamikadan 2 ta, basovi dinamika, basovi kolonka do'stlar. Xo'p, E1212 Bohong bu ham model. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. 1.900.000 so'm do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, endi C200imiz endi. Bu 8213 bilan bir xil kopiya, usilitillari bir xil, equalizerlik mana. Equalizerlik. Boshqaruv knopkalari tepada, внешне mikrofon tushadi. Mana bu joyda quloqchalar ovozniki va mikrofonniki. Bluetooth chip, fleshka, AUX. Lekin moshni dinamikasidan 2 ta. Tepada 2 ta pishalka va mono stereo mana bu 2 ta kolonkamiz. Bu endi Aukrons modelidan. Xo'p, narxini 1.650.000 qilib do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. C200imiz. Xo'p, endi mana bu modelimiz 1021 modelimiz. Boshqaruv knopkalari endi buni oldi tarafda mana do'stlar. Bunda ham hamma funksiyalari bor. 2 ta moshnagina dinamika, sveta muzikalar o'ziga yarashib turgan. Boshqaruv knopkalari mana ko'rishlari mumkin. Gitara, внешне mikrofon, xullas hammasi tushadi mana. Sveta muzikasini o'chirib qo'ysa bo'ladi. Yana qo'shimcha mana LR kirish chiqish gnizdolari. Xo'p, g'izeti bo'yi buni 1.10-1.15 atrofida do'stlar. Narxini 1.450.000 so'm. 1262imiz ham shu mana. Tepa tarafda usilitili. Mana bu joyda mana ko'tariladi.
boshqa knopkalar tepada joylashgan. Buni ham narxini 1 million 450 ming so'm qilib berdim mana. Lekin bundan ozgina dinamikasi kattaroq. Mikrofonlarniki hammasini mikrofoni bor do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, bu Honk modellarimiz mana tanishtirib qo'ydim. Kimga qiziq bo'lsa, maza qilib basvi bas bilan zirillatib eshitaman degan obunachilar kim qiziqsa, ishqvosi bo'lsa, mana shu Bohong modellarimizni tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Xo'p, mana kolonkalarimiz ham bor deb videoga joylab qo'yamiz. 122.03 bilan 122.05 korobkasidan ochmadik. Narxlar 1 million 100 ming so'mdan. Kimga qanaqasi yoqsa, mana ko'rishlari mumkin. Dinamikasi ta muzikaga qarab. Oldida boshqaruv knopkalari, mikrofoni bitadan bor, pulti bor. Narxi 1 million 100 ming so'mdan. Keyin mana bu kolonkamiz bor. 8231 ikkita professional mikrofoni mana shu yon tarafga qistiriladi. Kim eslasa mana shu modelimiz juda ham zo'r. Narxi 8231 imizning narxi 1 million 100 ming so'm do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyin mana bunimiz bor, 515 imizning narxini skidka qilib yuborganmiz. 1 million 800 ming so'm do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aylankimiz bor, rezinovi dinamikalik mana orqada turibdi. Ikkinchisi 1092 imiz mana juft. Juft modelimizni buni ham narxini tushirib skidka qilib yuborganmiz. 2 million 400 ming so'm. Keyin mana bu kolonkalarimiz 8221, 8210 S'larimiz 700 ming so'mdan. Mana bu kolonkalarimiz esa 8303 bilan i 8215 imizni narxini 850 ming so'mdan qo'yardik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyin mana bu Ender kolonkamiz. Osita muzikasi. Mana. Ixchamgina. Ixchamgina mikrofonni ikkita mana bu joyda remen tasmasi bor. Bemalol damogan olib ketsa bo'ladi, lekin firmasi Ender. Bu uje original firma. Rezinovi dinamikadan ikkita. Atrofi rezinovi. Boot, chip, fleshka, AUX blok pitanisi, i plus ichida kattagina akkumulyator bor. Mana bu joyda knopkalarini o'zlaringa regulirovka qilib to'g'rilab olasizlar. Kirish chiqishlari bor, USB-lari bor. Xo'p, USB, to есть mikrofon, simli mikrofon ham tushadi do'stlar. Mashinaning akkumulyatori ham tushadi. O'zida akkumulyator xudo xolosa yetadi. Mana bu joyda tasmalari bor, rezinovi dinamikadan ikkita moshni chiqaradi lekin ovozlari 20, 10, 21 bilan pachti bir xil. Xo'p, narxini 750 ming so'm qilib beramiz do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, keyin mana bu modelimiz ham bor. Ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, 818 sokimiz bor. 818 sokimiz bor. Buni narxini do'stlar 1 million 900 ming so'm beraman do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Va hurmatli obunachilar, mana shu bohonklarimizni bemalol xarid qilishlari mumkin. Moshni dinamikalik zirillatib eshitaman degan obunachilarimizga tavsiya qilaveramiz. Bexijolat uyalib qolmaymiz. Nimagaki bu usilitillari nihoyatda moshni mana. Nomerlar ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. 12 ta viloyatga kelishgan holda qilib beramiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan ko'rsatib o'tdik. Xo'p, dostavkasi o'sha Yemo Express pochtasidan kelishgan holda qilib beriladi. Plastik bizni musofir yurtda ko'rgan obunachilarimiz uchun plastikka tashib bersalaring, biz esa o'sha uylaringa dostavkasini o'sha kelishgan holda qilib beramiz do'stlar. Nomerlar ekranda, qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Sog' bo'linglar.